Azabun bo'ydoq, soydaliyya dorixona, mutazavvijun oilali, uylangan, murabbin tarbiyachi, kummun yeng, g'obiyyun tentak, ahmoq, toyyarun uchuvchi, xuluqun xulq. La tabqa azaban bo'ydoq yurma, tazavvaj sarian tezroq uylan. Hal hunaka soydaliyyatun qoribatun? Bu yerda yaqin dorixona bormi? Sodiqiy mutazavvijun va ladayhi bintun. Do'stim uylangan va bir qizi bor. Kummu hazal qamisi tovilun. Bu ko'ylakning yengi uzun. Axiy toyyarun va ya'malu fil mator. Akam uchuvchi va aeroportda ishlaydi. La takun g'obiyyan. Ahmoq bo'lma.